بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق سبحانه وتعالى حمد سنالر پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم گه صلات و سلاملر او ذاتنین شفاعتدن امید قلب دنیا ده جده کب خزمتلرنه فتوحاتلرنه عملگه آشرگن صحابلردن الله نین اوز راز بگن بولسن. بگنگه صحبت شفاعت موضوعسه. پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم نین شفاعت قلشلره و یا که شفاعت موضوعسنین عمومی علمی چونچلرنه الله نصف قصه گپلشمز. بونه گپلشلیک بزنین اهل سنه و جماعه عقیدمزده موجود بگن، ثابت بگن چونچه بگنلگه اوچون و bu tushunchani inkor qilayotgan ba'zi toifalar zohir bo'lganligi uchun ham bu mavzuni gaplashlikni maqsad qildik. Muxlislar, musulmon birodarlar, do'stlardan takliflar borgan edi. Shafoatni inkor qilayotgan toifalar chiqyapti yoki shafoatni inkor qiladigan mana bu oyatga nima deymiz kabi gaplar bor edi. O'ylab yurgan edik shafoatni inshaalloh taolo suhbatini qilamiz degan edik. Islom ummati ichida shafoat mavzusini inkor qilgan, shafoat yo'q narsa deydigan musulmonlar ahli sunna val jamoaning ichida biror dona yo'q. Hatto shafoat mavzusini hadislar borasida ma'no jihatidan ham rivoyat jihatidan ham mutawatir ekanligiga ummat ittifoq qilgan. Shu joyda mutawatir kalimasiga biroz to'xtalishimiz kerak. Mutawatir kalimasi avvalam ko'p gapirganmiz. Lug'atda tawatara yatawataru mutawatirun kalimasi ishlatiladi. Tawatara bu ketma-ketlikni ifoda qiladi lug'atda. Masalan, tawataratil matar desa yomg'ir quydi bo'ladi. Yomg'ir ketma-ket yog'sa, ya'ni bir tomchi ikkinchisiga, ikkinchisi uchinchisiga ketma-ket ulanib ketsa, buni otini tawataratil matar deydi. Yomg'irning tavoturi, ketma-ketligi deydi. Lug'atda shu. Istilohda, hadis istilohlarida, islom shariatining usul asoslarida mutawatir deganda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan kelayotgan sodiq xabarni to bizga qadar mutawatir shaklda yetib kelishiga aytiladi. O'sha mutawatir ketma-ketlik odamlar, insonlar shu ketma-ketlikda rivoyat qiladilarki, uni bir jamoa to'planib olib, kelinglar, shu yolg'onni tarqatamiz deb kelishib olishliklarini aql ko'tarmaydi. Mumkin emas narsa. Mumkin emas. Masalan deylik, bunga yana misol keltirishadi. Hadis istilohidagi mutawatirdan tashqari hayotni o'zida mutawatir tushunchalar bor. Misol uchun deylik, tarixda Napoleon degan shaxs o'tganmi? O'tgan deydi hamma. Yo, yolg'on bo'lsa kerak, to'qib olingan bu desa, nimaga to'qib olingan? Chunki odamlar shu masalan deylik, Fransiyaning qahramonini to'qishgan, mutawatir deb o'zlaricha xabar to'qishgan degan iddaoni qilishsa, odamlar nima deydi? Ahmoqmisan deydi. Napoleonni o'tganligi to'g'risida butun dunyo guvohlik beradi. Bu butun dunyo birdaniga yolg'on to'qib ola olmaydi deydi. Gitler degan shaxs bo'lganmi tarixda? Ha, bo'lgan. Qattan bilasiz, butun dunyo ko'rgan, uni bilgan, tarixini, xabarini bilgan, bir-birlariga xabar sodiq sifatida yetkazishgan. Gitler umuman podshohlarning hayotda bo'lganligining xabari mutawatir xabar hisoblanadi. Uni yolg'onga xalq kelishib olib o'zicha podshoh to'qiy olmaydi.
falon mamlakatda falon podshoh bo'lgan, yolg'ondan to'qib olishgan desa, u odamning ustidan kulishadi. Ha, butun xalq qanaqa qilib to'qiydi, qanaqa qilib kelishib oladi deydi. Mana shu xabar mutawatir deyiladi. Tarixiy xabarlarning asl manbasi sodiq xabar, quloqdan eshitilgan rivoyatga suyanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan kelayotgan xabarlar ham yo mutawatir bo'ladi yoki ohod bo'ladi. Ohod xabarlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan to muhaddisning hadis to'plamiga kirgunga qadar bo'limlarda bittadan roviy qatnashgan xabarlarga ohod xabarlar deyiladi. Ohod xabar ko'p. Mutawatir xabar qanday desa, mutawatirda ixtilof bor. Sonsiz sanoqsiz deganlar bor, ba'zilar sanog'ini keltirgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan kamida 10 ta sahoba rivoyat qilgan bo'lish kerak. O'zlari shu rivoyatni rivoyat qilgan bo'lish kerak. 10 ta sahobadan keyingi etapda tobiiylar etapida u ham kamida 10 ta bo'lish kerak. Undan keyingi tabi'a tobiiylarda ham 10 ta bo'lish kerak va bu silsila to hadis to'plamiga kirgunga qadar uzilmaslik kerak. 10 tadan bo'lish kerak kamida. Yuqorisini sanog'i yo'q. Mutawatir hadislarga dalil misollar ko'p. Misol uchun mutawatir hadislardan bittasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisu anni walau bi aya yoki man kadhiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar hadisi bor. Ya'ni kim mening nomimga qasddan yolg'on to'qsa, joyini jahannamdan tayyorlab olsin degan hadislari bor. Bu hadisni Imom Buxoriy 4 ta turuqda keltirganlar, tariqalari 4 ta. Imom Muslim 4 ta turuqda keltirganlar, tariqalari 4 ta va bular barchalari ittifoq bilan aytishganki, aynan shu hadisni 80 dan oshiq sahoba rivoyat qilgan. Endi tasavvur qilavering, bu hadis qanaqa darajada keng tarqalgan hadis. Hamma bilgan, ya'ni Rasulullohga yolg'on to'qishlikning gunohi kabira ekanligini, ba'zan kufr ekanligini bilgan hamma. Mana shuni nima deymiz? Mutawatir xabar deymiz. Shafoat mavzusi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflarining silsilasida, rivoyatida mutawatir kelgan. Bizga qadar mutawatir. Endi asosan shafoat mavzusini kim inkor qilgan desa, mubtadi'alar inkor qilgan. Mubtadi'alar ichida birinchi inkor qilgan jamoa xavorijlar bo'lgan. Xavorijlarning aqidasida inson gunoh ish qilsa kofir bo'ladi, u abadiy jahannamda qoladi degan tushuncha bor. Ya'ni gunoh ish, gunohi kabira bo'lsa, gunohi kabiraning qutulishi yo'q deyishgan. Mana shu tushuncha bilan, mana shu aqida bilan ular shafoatni inkor qilishgan. Keyin mutazilalar inkor qilgan. Mutazilalar. Ular qadar masalasida va Alloh subhanahu va taoloning ismo sifatlari to'g'risida ixtiloflarni qilishgan. Ular o'sha hadis shariflarda kelgan shafoatning tavoturini inkor qilishgan. Bugungi kunda, hozirgi kunda ba'zi toifa, ya'ni tashlandiq toifa chiqqan, sunnatni inkor qiladiganlar, duhoba ishton kiyib oladiganlar, o'zlarining hayotlari tamomiy jirkanch hayotdan iborat, musulmonlarning ichiga kirib olib ixtilof qilishga harakat qilayotgan odamlar bor. Bular shafoatni inkor qilyapti. Ya'ni shafoatni inkor qilishi bilan shafoat inkor bo'lib qolmaydi. Ya'ni shafoat yo'q bo'lib qolmaydi, chunki shafoatning inkori imkonsiz, ya'ni mutawatir narsani inkor qilib bo'lmaydi. Misol uchun bularning ahmoqligi shuki, 41-yilda Gitler SSRga hujum qilmagan, buni to'qib olishgan, aslida unaqa bo'lmagan deb ikkita odam chiqib gapirayotganga o'xshaydi. Uni ustidan kulishadi faqat. Chunki u xabar mutawatir, uni to'qib olish mumkin emas bo'lgan xabar. Mumkin emas bo'lgan xabar u. Tarixda Aristotel degan shaxs o'tmagan, uni yo'q odamni to'qib olib obraz qilishgan degandek gap bu, u dinnur duhoba ishtonni gapi. Shu gap, ularning gapi shu, shafoatni inkor qilayotgan odamlar shunaqa duhoba ishton odamlar. Qanaqasiga mutawatir bo'lib kelgan
hadislarni inkor qiladi, o'sha mutawatirning roviylari ichidagi roviylar Qur'onni rivoyat qilishgan. Qur'onni ham inkor qiladimda ular. Yo'q, ular buzuq mantiqlari bilan o'zlarining buzuq mantiqlariga islomni bo'ysundirishlik uchun yollangan xoinlar. Ularning gaplarini sariq chaqalik qadri yo'q, lekin biz shafoat mavzusi ahli sunna val jamoaning muhim mavzularidan ekanligini va bu muhim mavzularni biz o'zimiz aqidamizni, e'tiqodimizni himoya qila oladigan, sobit tura oladigan ma'lumotlarni o'rganib qo'yishimiz uchun bu mavzuni inshaalloh taolo o'rganamiz. Duhoba ishtonlar ishtonini kiyib yuraversin. Sunnatni inkor qiladimi, o'zini insonligini inkor qiladimi, maymunlar bilan do'st bo'ladimi, banan talashadimi, o'zlari biladi. Lekin biz aqidamizning ishonchli dalillarga suyanganligini isbotlashimiz kerak. Isbotini o'zimiz qilishimiz kerak. Chunki aqidada taqlid to'g'ri emas. Otam musulmon, men musulmon to'g'ri emas bu. Otangiz musulmonligi va siz o'zingiz ham musulmonligingizga sobit dalil bilan yurishingiz kerak. Aqida mavzusida shafoat mavzusi bor. Endi hadisi shariflarda biz aytyapmizki, mutawatir deyapmiz. Mutawatir xabarni inkor qilish insonni dindan chiqaradi. Ha, dindan chiqaradi insonni. Bu umumiy hukm. Ayn, ya'ni bir kishining o'zini shaxsan falonchi dindan chiqdimi degan mavzuga aloqasi yo'q buni. Shu joyda chalkashtirmaslik kerak. Biz nima deyishimiz kerak? Mutawatir xabarni inkor qilgan odamning kofir bo'lishligida ummat ittifoq qilgan. Musulmon ummati ittifoq qilgan bunga. Nimaga kofir deb tashlayapsan? Deb kecha bittasi menga telefon qildi-da, shu karikaturachilarni yonini olib menga haqorat qilyapti. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni Fransiyada Charlie Hebdo dargisi karikatura qildi. O'sha karikaturada rosa qarsak chaldi ular. O'sha karikaturaning janrini Amerikada yurgan bu o'zini musulmonligini faqat soqoldi deb o'ylaydigan kalta fahm bor. Tushunchasi eshak tushuncha, o'sha karikatura e'lon qildi. Bir xil Germaniyada bittasi chiqdi, u ham karikatura e'lon qildi. Karikaturachilar musobaqasini e'lon qildi, pul beradi. O'sha jamoalarni himoya qilish kufr amallarini himoya qilish hisoblanadi. Uni biz kofir demaymiz, ya'ni muayyan shaxsni kofir deyish xatarli narsa. Uni mahkama qiladi. Bu yaxshi bilib olishimiz kerak. Lekin amalning kufr ekanligini aytish ahli ilmlarning bu sohaning egalarining zimmasidagi burch. Man lam yukaffir kafiran fa huwa kafir qoidasi shundan iborat. Mana shundan iborat. Kimda kim butga sig'anishlikni kufr ekanligini isbot qilmasa, bu kufr amal demasa, dindan chiqish ehtimoli bor. Chunki qalbim to'g'ri bo'lsa bo'ldi deb butga sig'anishlik to'g'ri emas axir. Qalbim to'g'ri bo'lsa bo'ldi deb cherkovga kirib cho'qinishlik to'g'ri emas, kufr amal bu. Mutawatir xabarlarni inkor qilishlikning kufr amal ekanligiga ummat ittifoq qilgan. Bunda ixtilof yo'q. Hech kim ixtilof qilmaydi. Mutawatir xabarlarni inkor qilgan kofir bo'ladi. Ya'ni kufr amalni qilgan bo'ladi. Yana qaytarib aytaman, muayyan shaxsga yo'naltirmayapmiz buni. Muayyan shaxs haqida emas, amal haqida gap. Amal kufr amal. Endi Qur'oni Karim bizlarga mutawatir yetib kelgan bir dona oyatini ta'vilsiz bo'lmagan gap desa kofir bo'ladi. Bir dona oyatni. Undan tashqari mutawatir hadislarni ham inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Amal kofir, kufr amal. Endi bu sunnatni inkor qiladiganlarni ummat bu qoidaga ko'ra musulmon hisoblamaydi. Sunnatni inkor qilayotganlarni. Chunki mutlaq sunnatni inkor qilish sunnat ichidagi tawatur xabarlarni ham inkor qilish hisoblanadi. Bu qoidaga ko'ra ular dindan chiqadi. Lekin biz Qur'onni inkor qilib, biz sunnatni inkor qilib, biz Qur'on bilan to'g'ri haqiqatni topyapmiz degan o'sha safsata ovozlarga Qur'onning o'zida shafoatning sobit ekanligini isbotlaymiz. Hadislarga
mavzu ajratmaymiz, chunki hadislar tavotur tiqilayotibdi. Bizning iymonimiz sobit, shafoat haq. Oyati karimalarda, Qur'onda yo'q bunaqangi shafoat qavrami, shafoat degan tushuncha yo'q degan odamlarga Qur'onning o'zidan raddiya beramiz. Qur'onning o'zidan, Qur'oni Karimning oyatlaridan raddiya beramiz. Qur'oni Karimda shafoat kalimasi 20 ga yaqin o'rinda kelgan. Shafoat kalimasi. Endi sunnatni inkor qiladiganlar, shafoat yo'q deydiganlar asosan hujjat sifatida ba'zi oyatlarni keltirishadi. Masalan aytishadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Bu oyatni aytishadi. Wattaqu yawman, shunday bir kundan qo'rqinglar. Qiyomat kunidan, ya'ni. U kunda jon boshqa jonning mukofotiga, ya'ni o'rniga o'ta olmaydi. Biror narsa bir-biriga ato qila olmaydi. U kunda shafoat qabul qilinmaydi. O'sha jondan shafoat qabul qilinmaydi. U kunda adil ham qabul qilinmaydi, ya'ni olinmaydi. Bu oyatni dalil qilishadi. Bu oyatda shafoat u kunda yo'q degan ma'no kelib chiqadi. Mana shafoat yo'q-ku deyishadi oyatni keltirishib. Bu oyati karima to'g'risida oyatning yuqorisini o'qisangiz, oyatning yuqorisida Bani Isroil haqida gap ketadi. Va Bani Isroilning da'vosi bor edi. Bani Isroil aytishgandiki, "Nahnu abnaullohi va ahibba'uhu" deyishgan edi. Biz Allohning farzandlarimiz va uning muhabbatiga sazovor bo'lgan zotlarmiz. Bizlar payg'ambarlar chiqqan qavmimiz, avlodmiz. Biz nima ish qilsak ham qiyomat kunida payg'ambarlar bizni shafoat bilan qutqarib oladi degan edi. Ana shu da'volarini yahudiylarning nima qilib bo'lsa ham shafoatga baribir ilinamiz degan da'volarini botil qilish uchun Alloh taolo yo'q. O'zingni o'zing qutqarmasang, tauhidga kelmasang, Allohni yakka deb bilmasang, payg'ambarga iymon keltirmasang, san shafoatga erisha olmaysan degan ma'noda unga raddiya edi. Shafoat mavzusi faqat bitta oyatni o'zini qiroati bilan yoki falon joyda falon shafoat yo'q degan ma'noni o'zi bilan xulosa chiqariladigan gap emas. 20 dan oshiq joyda shafoat oyati bor. 20 dan oshiq joyda. Ba'zilarini o'qiymiz, ma'nosini ishora qilib ketaman. Baqara surasi 47-chi oyat Alloh taolay aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La yuqbalu minha shafa'atun va la yu'khadhu minha 'adlun va la hum yunsarun. Baqara 47. Ochib ko'rasizlar. Va la yuqbalu minha 'adlun va la tanfa'uha shafa'atun. Baqara 123. Va man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. Nisa surasi 85. Yana Muddassir surasi fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Muddassir surasida. Xo'p. Laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. An'am 51. Va hokazo. Bunga o'xshagan oyatlar ko'p. Endi sunnatni inkor qiladiganlar shu oyatlar ichida hammasini jamlamasdan turib bitta yarimtasini olib kelib olishadi. Mana shu oyatga ko'ra shafoat yo'q deyishadi. O'shalardan bittasi Muddassir surasi. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Shafoat qiluvchilarning shafoatlari manfaat bermaydi degan oyat. Shu oyatni sizga o'qib berishyapti, postlarda qo'yishyapti, aytishyaptiki, mana shafoatchilarning shafoati foyda bermaydi. Mana oyat turibdi-ku Muddassirda deyishadi. Bu joyda fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Shafi'in shafoatchilarning shafoati foyda bermaydi ifodasini qo'llayapti. Xo'p, bu oyati karimaning aynan shu oyati karimaning yuqorisidagi oyatlarini o'qib ko'ring o'zingiz. Muddassir surasi
Nechinchi oyat bu? Muddassir 48-chi oyatni sizga ko'rsatib, mana shafoat yo'q deyshibdi. Lekin shu muddassirning teparog'idan, yuqorirog'idan o'qing. Alloh taolo bu fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in oyatidan oldin 6-ta 7-ta oyat keltirgan. Kim haqida bu oyatlar? Jahannamga tushgan Saqar jahannamida kuyib yonib turgan jahannamiylarga yuqorida sifatlar keladi. Ma salakakum fi saqar. Ey jahannam ahallari, bu Saqar jahannamiga sizlarni nima sudrab olib keldi? Deganda ular javob beradi. Eshitib turing. Qalu lam nakum minal musallin. Jahannamdagilar birinchi javoblari biz namozxon bo'lmadik. Namoz o'quvchilardan bo'lmadik. Wa lam nakun nut'imul miskin. Biz miskinlarni taomlantirmadik. Va kunna nahudu ma'al kha'idin. Biz shu sho'ng'ib yuradigan g'ibat, bo'xton, tuhmat, oxirat yo'q deb xohlagan ishini qilib sayrab yuradiganlar bilan sayrab yuraverdik. Shu tug'yonda, shu kufrda chuqurlashib yuraverdik. Va kunna nukazzibu bi yawmiddin. Va biz qiyomat kunini yolg'onga chiqardik. Hatta atanal yaqin, hatto bizga o'lim kelgunga qadar biz qiyomatni yolg'on dedik. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Mana endi o'shalarga shafoat foyda bermasligini oyat aytibdi. Oyat kim haqida ekan? Oxiratda qiyomat yo'q degan yolg'onchilarga shafoat yo'qligi haqida ekan. Ko'ryapsizmi yolg'onchilarning, bu kazzob besunnatlarning xoin ekanligini, basharasini ochilayotganini ko'ryapsizmi? Yuqorida biz qiyomat kunini va kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atanal yaqin, biz qiyomat yo'q, oxirat yo'q deb hatto o'lguncha yuraveribmiz. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, endi shafoat qiluvchilarning shafoati manfaat bermaydi deb iymonsiz odamlarga tegishli oyatni umumlashtirib sizga ko'rsatyapti. Yolg'onchiligini ko'ryapsizmi bularni? Bular shaxsiy hayotida ham yolg'onchi, bo'xtonchi, tuhmatchi odamlar, bular dinga ham xiyonat qilishlikda mana shu uslubni qo'llashadi. Bu uslub xavorijlarda bor edi. O'sha xavorijlardan bular olishib, mu'tazilalardan bular olishib bugun o'rtaga chiqishyapti. Bu oyat yuqorida oxirat kunining yo'q deganlarga shafoat foyda bermasligiga dalolat qiladi. Biz ham aytamiz, iymonsiz o'tganlarga shafoat yo'q deymiz. Shu joyda shafoatning turlariga to'xtalib o'tishimiz kerak. Shafoat bir necha turdan iborat. Shafoatul uzmo bor. Eng katta shafoat faqat va faqat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga beriladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan boshqa hech kimga berilmaydigan shafoat turi bor. U shafoat turi ahli kaboirlarga. Masalan, gunohi kabira qilib qo'yganmiz, kimdir zino qilib qo'ygan, kimdir aroq ichib qo'ygan, lekin iymon bilan o'tgan. Iymoni bor. Jahannamga tushishligi aniq bo'lib turibdi. O'sha gunohlariga jahannam o'ti aniq bo'lib turibdi. O'shunaqa odamlarga Rasulullohning shafoatlari bor. Shafoatul uzmo deydi buni. Yo'q, shafoatul uzmo emas, shafoatning turlaridan bittasi. Shafoatul uzmo qiyomat kuni mahsharda, mahshar kunida odamlar vuquf vaziyatiga tushadi. Hamma qaytadan tiriladi. Tirilgan paytimizda hisob kitob uchun boradigan yo'lni hech kim bilmaydi. Odamlar mahshar maydonida xijolat terlariga quloqlariga qadar botib nima qilishni bilmay turishgan paytlarida jamoat bo'lib odam alayhissalomning oldiga borishadi. Ey odam, siz bizni otamizsiz, bizga yo'l ko'rsating deyishadi. Odam alayhissalom, menda bu narsa yo'q deydilar. Nuh alayhissalomga borishadi, menda yo'q deyishadi ular. Ibrohim alayhissalomga borishadi, u menda yo'q deydilar. Musoga borishadi, Isoga borishadi. Xullas, hech bir payg'ambar bu vuquf vaziyatidagi odamlarni to'g'ri yo'lga olib chiqib ketadigan shafoatu uzmoga haqli emasmiz deyishadi.
Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kelishganda u zot sallallohu alayhi va sallam shafoatul uzmoga haqli ekanlarini ko'rsatib, yo'l bu yoqda deydilar, odamlarni hammasini boshqarib oboradilar. Mana shu shafoatul uzmo deyiladi. Bu Rasulullohga xos beriladigan maqom mahmud hisoblanadi. Oyatda bormi? Bor. Fatahajjat bihi nafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqoman mahmuda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolo tahajjudni farzdan ko'ra ziyoda tarzda o'zingizga zimmangizga yuklang. Tahajjud o'qing. Shoyat Alloh sizga maqomi mahmudni ato qilsa degan oyat bor. Mana shu maqomi mahmuddan murod shafoatul uzmo. Eng katta shafoat. O'sha butun insoniyatga to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan va butun insoniyatni hisob maydoniga olib borishlikdagi hodi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shafoatning turlari. Shafoat eng birinchi jahannamga gunohi kabira qilib tushgan odamlarga nisbatan joriy bo'ladi. Gunohi kabira qilib qo'ygan, xato ish qilib qo'ygan, lekin iymon bilan o'tgan jahannamga tushgan. Shafoat shularga nisbatan qo'llaniladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa anbiyolar, solihlar, qorilar, ilmiga amal qilgan olimlar o'shalarni shafoat qilib so'raydi Alloh subhanahu va taolodan. Alloh taolo bunga izn beradi. Oyati karima bormi bunga? Oyatda o'zidan dalilingiz bormi desa, bor deymiz. Oyati karimada shafoat qiluvchilarga izn berishi to'g'risida alohida oyati karimalar bor. Alloh taolo aytadi Maryam surasida. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhada 'indar rahmani ahda. Qiyomat kunida shafoatga hech kim molik bo'lmaydi. Men shafoat egasiman demaydi. Illa istisno bor shunda. Istisno mustasno minhudan ajrab chiqqan narsa, boshqa narsa u. Illa istisno harfi. O'zidan oldingi narsani, o'zidan oldingi narsani mustasno qiladi. Ya'ni boshqa narsa, ya'ni oldin yo'q degan narsani bor qiladi. La yamlikuna shafa'ata illa shafoatga hech kim molik bo'la olmaydi. Illa demak molik bo'ladi. Kim? Manitta khada 'indar rahmani ahda. Rahmanning huzurida ahd paymon olganlargina shafoatga molik bo'ladi. Mana shu shafoatni nafi isboti isbot qilyapti. Lekin mutlaq emas, shart qo'yibdi. Rahmon huzurida ahd paymon olganlar bor. Ular shuhadolar, ular payg'ambarlar, ular qorilar, ular Allohdan tavhid ma'nosida ahd olishgan, o'sha ahdlarida vafo qilishgan va bu vafoga dunyoda amal qilib o'tishgan, oxiratda shafoatga erishgan zotlar. Boshqa bir oyatda Toha surasida Alloh taolo marhamat qiladi. Oyatdan keltiryapmiz dalil. U duxoba ishtonlariga buni yetkazish kerak. Yoki duxoba ishtonlariga gapiga quloq solmasdan bu ilmga ergash kerak. Qur'on Karimning o'zida shafoatga dalillar turibdi. Toha surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yawma idilla tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Mana oyat karima. Yawma idin qiyomat kunida la tanfa'u shafa'atu shafa'at foyda bermaydi. Illa istisno bor mana. Illa foyda beradigan, shafa'ati foyda beradiganlar bor. Kim ular? Man adina lahu ar-rahman. Unga Rahmon izn bergan zotlar bor. Wa radiya lahu qawla. Uning gapiga, uning so'ziga rozi bo'lgan zot bor. Shunaqa insonlar bor. Demak, ikkita shart bu joyda. Birinchisi sharti Alloh izn beradi shafoatga. Ikkinchisi u shafoat qilib olishligi lozim bo'lgan odamlardan gapi rozi bo'lish kerak. Ya'ni kofirga shafoat yo'q. Masalan deylik, Alloh subhanahu va taolodan umid qilamiz shafoat ahlidan bo'lishlikka.
Bizga masalan ruxsat bersa Alloh subhanahu taolo, biz ota-onamiz deylik, qarindosh urug'imiz, yori do'st birodarlarimizdan shafoat qilishlik uchun tanlagan paytimizda o'sha odamlar musulmon bo'lish kerak, iymon bilan o'tgan bo'lish kerak. Kofirlarga shafoat qilaman deb falonchi kofirni ham shafoat qilib olaveraman deyishlik noto'g'ri. Va radiyallahu qawla shu ma'noni ifoda qiladi. Demak, shafoat ikkita shart bilan bo'ladi. Birinchisi, Alloh rozi bo'ladi. Alloh o'sha insonga shafoat qilishlikka izn beradi. Ikkinchisi, shafoat qilayotgan odam shafoat qilinuvchidan rozi bo'lish kerak. Ya'ni tavhid kalimasi bilan o'tgan bo'lish kerak, iymon bilan o'tgan bo'lish kerak. Izinning ma'nosi Zumar surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Lahu mulku samawati wal ard, thumma ilayna turja'un. Ayting ey Muhammad alayhi salam, shafoatning hammasi Allohga tegishli. Allohniki. Mulku samawati wal ard Allohniki. Yer va osmonlarning mulki Allohga xos. Thumma ilayhi turja'un. Hammamiz unga qaytamiz bir kun. Bu oyati karima ham ahli yahudlar haqida nozil bo'lgan. Chunki yahudiylar nima deyshardi? Biz deyshardi, Allohning xos bandalarimiz nima gunoh qilsak ham qiyomatda shafoatga erishamiz deyshardi. Yoki Makka mushriklari bizni mana shu butlar shafoat qilib oladi deyshardi. Ya'ni Allohning iznini o'rtaga tiqishmasdi ular. Shularga sig'inamiz, bular bir kun baribir shafoat qiladi deyshardi. Mana shu gaplarni inkor qilib Alloh taolo aytayaptiki, Qul lillahi shafa'atu jami'a. Shafa'atning hammasi Allohga xos deyapti. Shafa'atning hammasi Allohga xos deyapti. Boshqa oyatda illa man adina lahu ar-rahmanu va radiya lahu qawla deyapti. Alloh Rahman izn bersagina shafa'at qilasizlar deyapti. Demak, shafa'atni inkor qilayotganlar bu oyatlarni yo bilishmaydi yoki qasddan xiyonat bilan ularni berkitishadi. Shafoatning turlari ikkinchi turi bor. Bir odam jahannamga tushishligi aniq bo'lib turibdi. Jahannamga tushish ehtimoli bor. Shunga shafoat dohil bo'lishi mumkin. Ba'zi odamlar bor, jannatga kirishligiga ba'zi baxya yetmay turibdi. Ularga shafoat tegishi mumkin. Ya'ni iymonli odamlar. Ba'zi odamlarning jannatga kirgani darajasi past. Ularga ham shafoat bo'lib darajasi ko'tarilishi mumkin. Shafoatning umumiy xulosasi muxtasar shakli shu. Endi mana shu shafoat mavzusini inkor qiladigan besunnatlar, besunnatlarning xo'jayinlari bor. Chetda Yevropada o'tirgan yoki Turkiyada o'tirgan. Ular ham o'zlaridan oldingilardan ko'chirgan bu gaplarni. Nima deyshadi? Islom ummati, ahli sunna val jamoa musulmonlari deyshadi. Shafoatga suyanib bu ummatni orqaga tortishdi deyshadi. Bu ham tuhmat, bu ham yolg'on gaplardan. Bu ham Yevropaning mustamlaka siyosatini qo'llab-quvvatlashlik uchun aytilayotgan gaplardan biri. Chunki ahli sunna val jamoa ulamolari shafoat qavramini, shafoat mavzusini Qur'oni Karimning o'zida sobit qilib, hadisi shariflarda mutawatir ekanligini aytishdan tashqari hech qachon shu shafoatga suyanib qolmaslikni ham tavsiya qilishadi. Chunki shafoat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga izn berilsa-da, qorilarga, olimlarga, shahidlarga, nabiylarga, solihlarga izn berilsa-da, u izn va radiyallahu qawlaga tegishli. Alloh rozi bo'ladiganlarigagina shafoat yuradi. Ya'ni bu ham soddaroq qilib aytganimizda lotareyaga o'xshagan narsa, hammaga ham emas u. Shuning uchun o'zingizni qutqarishga harakat qilishingiz kerak. Hadis sharif bor, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qiyomat kunida shafoat mavzusiga nasibador bo'la olmaydi la'natlovchilar deganlar. Ko'p la'nat aytadigan odamlar bor-ku. Ko'p la'nat aytadigan odamlar qiyomat kunida shafoatga nasibador bo'la olmaydi. Ya'ni musulmon holda o'tyapti, lekin nasibador bo'lmaydigan toifalar ham bor. Ahli sunna val jamoa hech qachon shafoatga suyanib yashashlikka targ'ib qilmaydi. Shafoat bor,
shafoatul uzma rasulullohga xos, shafoatul om bor, umumiy shafoatlar bor. Jahannamga tushgan ahli kaboir qilgan musulmonlar, jahannamga tushishi mumkin bo'lgan musulmonlar, jannatga tushgani darajasi past bo'lib qolgan musulmonlarga shafoat mavzusi bor. Lekin bunga suyanib yashalmaydi deyishadi. Buni alohida ta'kidlanadi. Va mana shu ta'kidning samarasi o'laroq bu ummat 1400 yildan beri shafoati bo'lsa-da o'zini tinch qo'yayga joy topolmasdan ibodatda bardavom bo'lyapti. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tiriklik paytida jannati ekanligini bashoratni olgan zot. Abu Bakr fil janna deganlar Rasululloh. Abu Bakr jannatda. Lekin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bu gapga suyanib yashamaganlar. Men jannatdamanku, xohlagan ishimni qilaveraman demaganlar. Har qanday yaxshi ishlarda eng peshqadami bo'lganlar. Har qanday vaziyatda musulmonlarning oldida peshvosida bo'lganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Uqridulloha qardan hasana" oyati nozil bo'lganda sahobalarga Allohga qarz beringlar deb aytganlarida Hazrat Umar aytadilarki, "Shu kuni Abu Bakr Siddiqni yengadigan kunim deb o'yladim" deydilar. Chunki har qanday musobaqada yaxshilikka bo'lgan intilishda Abu Bakrning oldiga tusha olmadim men dedilar. O'sha payg'ambarimiz Alloh yo'liga ihson qilinglar, Allohga qarz beringlar deganda molim ko'p paytga to'g'ri keldi. Abu Bakr u paytda kambag'al edi dedilar. O'sha kuni molimning teng yarmini olib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldim. Ey Allohning rasuli, mana Alloh uchun men qarz beryapman dedim. Dedilar. Shunda Abu Bakr keldi. Ozgina narsa ko'tarib keldi. Umarga qarab, "Ey Umar, uyingda nima qoldi?" dedilar. "Ey Allohning rasuli, uyimda shuning yarmi qoldi" dedim dedilar. Abu Bakr kirib keldi. Rasulullohning oldilariga bir oz narsa qo'ydi. "Ey Abu Bakr, uyingda nima qoldi?" dedilar. "Ey Allohning rasuli, uyda Alloh va uning rasuli qoldi" dedilar. Topgan mulklarining hammasini olib kelgan edilar. Molning ko'pligi emas, himmatning balandligi rol o'ynaydi. Abu Bakr Siddiq bor mulkini olib kelganida to'g'ri oz edi, lekin hammasi edi u. To'g'ri Hazrat Umarning mulki ko'p edi, lekin yarim edi u. Mana shu zot, Abu Bakr Siddiq jannatda degan zot bu ishni qilyaptilar. Qani suyanganlari? Ey Allohning rasuli, siz shafoat qilasiz deb yotib oldilarmi? Yo'q. Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, agar qiyomat maydoni bo'lsa, hamma jahannamga ketdi. Bitta odam jannatga kiradi desa, o'sha men bo'lsam kerak deb umid qilaman deganlar. Ammo hamma jannatga ketdi. Bir dona odam jahannamga ketadi desa, o'sha men bikanman deb xavotir qilaman deganlar. Qani suyanganlari? Qani suyanganlari? Ey Umar, Ka'ba pushni bir ipak bilan yopaylik deganlarida musulmonlarning qorni och ekan, Ka'baga ipak yopishlikdan ko'ra u musulmonlarning qorni haqliroq dedilar. O'zlari yirtiq yamoq kiyim kiyib yurdilar. Xutbada o'tirganda 14 ta yamoq sanadim deganlar Hazrat Umarning kiyimlarida 14 ta yamoq. Qani shafoatga suyanib turib maishat qilganlari? Qani yotib olganlari? Ertalab tursalar qorinlarini ochligidan qorinlari qoldirarkan, qurullarkan. Shunda qoringa qarab aytarkanlarki, "O qorin, xohla qurulla, xohla qurullama, musulmonlar och ekan, seni to'ydirmayman" deganlar. Qani shafoat jannatga aniq kirishi aniq bo'lgan odamlar edi shular. Qani suyangani? Ey yolg'onchi kazzob duhoba ishtonlar. Ummatga tuhmat qilmalaring. Abu Ayyub al-Ansori jannat uchun qilichini yalang'ochlab fath uchun Konstantiniyaning devorlari tagida o'tdi shu odamlar. Agar Mahdi kelsa o'zi qutqarardi yoki shafoat bizga naqdku deganda yotaverardi ular Madinadan chiqmasdan maishat qilib. Yotmadi-ku. Salohiddin Ayyubiy Qudusni fath qildi.
sufiylardan jamoat bo'lgan qodiriy tariqatining jahriy zikri bilan sifatlangan sufiy askarlar bilan Quddusni fath qildi. Shafoatni kutib o'tirmadi u odam. Sulton Mahmud Fotih Konstantiniyani fath qildi. Ulamolar birortalari kechasi uxlamasdan din uchun xizmat qilishdi. Dushmanning qarshiligini ko'zga olishdi. Lekin shafoat bor-ku deb yotishlikni ma'nosini bu besunnatlar chiqaryapti. Qayerda bor shafoat bor deb yotish bizni shariatda yo'q. Shafoat Allohning izni bilan bo'lishligi. Shafoatul uzmo Rasulullohga xos ekanligi, shafoatning turlari har turli ekanligi, shafoatga hamma ham ilina vermasligi. Bizning aqidamizda sobit. Qur'oni Karimning o'zidan isbotlab qo'ydik biz. Illa istisnosi la yashfa'u shafa'atu illa istisnosi shafoat yo'q, la yamlikuna ash-shafa'ata. Shafoatga molik bo'la olmaydilar. Illa man irtado faqat Alloh rozi bo'lganlargina unga molik bo'lishadi degan istisno shafoatning borligi dalolat qiladi. Arab tilini bilmaydi bular. Xususan otarchi hech narsani bilmaydi. Tuhmatni biladi, bo'xtonni biladi. O'nlab, yigirmalab bo'xton qildi, bo'xtoniga javob ber desak qochib ketyapti. Mana shunaqangi odamlar. Bu bizning hayotimizda shaxsiy adovatimizga arzimaydigan odamlar, chunki shaxsiy hayotimizga yaqin yo'lamagan odamlar, dinimizga bunaqangi xunuk, noto'g'ri, jirkanch ishlarni qilayotganlarida ham siz yaxshi bilingki, bular to'xmatchi odamlar, bo'xtonchi odamlar, din ichidagi xoin tarakanlar bular. Bularning atrofida ularni qo'llab-quvvatlab, ularga alohida bitta sahifa ochib berib, o'shalarni gullashiga sabab bo'layotganlar dinga xizmat emas, dinning ichidan turib unga bolg'a urishlik uchun fursat berayotgan odamlar. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Xo'p. Shafoat mavzusida yana gapirsak, hatto to'xtamasdan 2 soat gapirishimiz mumkin. Menimcha oyatul karimaning o'zidan ularning botil tushunchalarini isbotlab berdik. Endi savol-javoblarga, shu mavzuga tegishli savol-javoblarga ham o'tsak bo'ladi. Faqat savol-javoblarni buni o'zidan o'qiymiz shekilli. Chunki internetimiz bitta xolos. Bu anu bitta bola bor. Sal tomi joyida emas, unga e'tibor bermanglar, Rustam Karim degan. Tomi joyida emas, ko'proq hojatini og'zidan chiqaradigan odam bu. O'shaning uchun u unga e'tibor bermanglar. Kasal shunaqa. Saviya 0 bir jonli efirini tarqatishdi buni. Osmonimni musaffoq bering. Ey Shavkat Mirziyoyev, osmonimni musaffoq bering deb qichqirgan bola shu. Saviya shu. Prezident kelib osmonimni musaffoq berarmish. Hat davdir. Kutib o'tiraversang osmoningni musaffoq berishadi seni. Yevropaliklarga ham ayt, ular ham musaffoq bersin osmoningni. Xo'p, savollar, mavzuga aloqador savollar bo'lsa beramiz. Agar madaniy suratda savol bersang, Rustam, javob beramiz senga. Faqat madaniy suratda ber savolingni. Rustam Karim mana savol beryapti. Vatan iymondandir, mutawatir hadismi? Yo'q, hadis emas bu. Vatan iymondandir degan hadis yo'q. Bu ulamolarning, musulmon ulamolarning hikmatli so'zlaridan hisoblanadi. Vatan iymondandir degan gapni bu Abror Muxtor Ali aytadi hadis deb degan noto'g'ri informatsiyaga aldanib yuribsan Yevropada. Osmonni musaffoq bering deb bechara
tom joydami Rustam? Qana qilib senga bir odam kelib osmoningni musaffo qilib beradi seni? Seni osmoning musaffo bo'lmaydi, chunki tomingda kir bor. Uni artish kerak. O'shanda ko'rinadi osmondagi musaffolik. Seni tomingda biroz xiralik bor. Uni yaxshilab bu shampullarda artib yub tashagin. Iymon, ixlos shampullari bor. Ahli ilmlarga borsang o'rgatishadi. Bo'lmasa shunaqa ko'zingga osmoning musaffo ko'rinmay, iltimos osmonim deb yurasan, bechara. U savolingga javob shu. Iymon vatan vatanni sevmoq iymondandir. Hubbul vatani minal iymon degan hadis yo'q. Hadis emas u, to'qima gap u. Kim hadis desa noto'g'ri qiladi. Lekin ma'nosi shariatga zid emas. Vatanni sevish bor musulmonning tabiatida, musulmon insonning insoniylik xususiyatida vatanini sevishlikni inkor qilinmaydi. Vatanni sevishi inkor qilinmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makkani sevganlari haqida bir qancha ishoralar bor, hadislar bor. Aqaba bay'atida va'da bermaganimda Makkada qolardim deganlar. Aqaba bay'atida va'da berganlari uchun Makka fath bo'lgandan keyin ketganlar va'daga vafo sifatida. Bu Rasulullohning Makkani sevmaganlarga dalolat qilmaydi. Bilal radhiyallohu anhu yig'laganlar Madinada vatanni eslab, Makkaga qarab ashul she'r aytganlar. Shunda ey Bilal, yuragini ezding, yuragini ezding deganlar. Shu yurtga tug'ilgan yurtlariga bo'lgan muhabbat, insoniy tuyg'u bu. Bu bor narsa musulmonga xos tushunchalardan. Savollarimiz bo'lsa beramiz deb, savol yo'q shekilli. Yuqoriga chiqib ketyapman. Javob berdik. Osmoni musaffo bo'lmagan kirlanib qolgan ustamga. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Abdulloh Muhammad Yusuf birodarimiz savol beryaptilar. Domla, siz o'zingizni ahli ilm deb nima deyaptilar? Ilmman deb ayta olasizmi debdilar? Yo'q. Men ahli ilmman deb hech joyda aytmaganman. Aytishga hayo qilaman. Biz talaba ilmimiz. Ahli ilmlik da'vosidagi odam emasmiz. Talabi ilmimiz. Muhammad Sharipov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Mashina olmoqchi bo'lib yurgandim, lekin biroz puli yetmayotgandi. Yana bir inson shu hozirgi pulingni ber. Men senga 5 oydan keyin yangi mashina olib beraman debdi. Shunday savdo halol bo'ladim debdilar. Kelishuv asosida bu salamga o'xshagan ko'rinish, oldin mablag'ni berib, ya'ni istisno deydi buni, ya'ni yasab berishlik ma'nosiga o'xshagan ko'rinish. O'sha masalan deylik, bugungi kunda 10 ming sizni qo'lingizga bersa, 10 mingni siz olasizda savdolashasiz. Savdolashasiz. Masalan deylik, bitta kobalt mashina olib beraman deyapsiz, faqat 5 oydan keyin olib beraman. Menga hozir 10 mingni ber, 5 oydan keyin kobalt mashina olib beraman deysiz. O'shanda kobalt mashinaning yili, sifatlari, holati, ko'p hamma narsasini kelishib olgan shaklda aniq shartnoma qilinsa joiz bo'laveradi. Rustamni hamma savolga javob bermadingizki debdilar. Yana savol berganmidi bu? Osmoni musaffoligini xohlayotgan bola. Ko'rmabman shekilli, tashab olinglar.
Xo'p, Lazzat Rustamov birodarimiz davra bo'lib o'tirib olib shovqin qilayotgan bir guruh odamlar haqida video tarqaldi. Keyinchalik ular Jiloni izdoshlari ekanligi chiqdi. Sizga bu haqda nimalar ma'lum debdilar? Bir soatdan oshiqroq suhbat qildim bu haqda. Abdulqodir Jiloni rahimahullohning tariqat ahlidan bo'lganlari, jahriy zikrga tariqatlari ijozat berishi va bu zikrlar to'g'risida hamma, misol uchun hammaga oshkor qilib emas, xos davralarda zikr, jahriy zikrlarni xos davrada qilishga dalolatlari, Imom Tabaroniyda bo'lgan bo'lsa kerak rivoyat, zikrni jahriy qilinglaru munofiqlar sizlarni riyo qilyapti degan darajaga borsin degan, bunga o'xshagan dalillarni hammasini to'plab bir suhbat qildim. O'sha joyda aytib o'tdik. Abdulqodir Jiloniyning maslaklari, suluklari iltizamul kitobi va sunna. Kitob va sunnatga iltizom qilishligi. Kim kitobi sunnatga muvofiq harakat qilmasa bizdan emas deganlarini aytdik va o'sha xalqqa zikrlarni bid'at devormaslik, xalqqa zikrlardagi jahriy zikrlarni bid'at devormaslikni aytgandan keyin o'sha xalqada shatohatlar borligi. O'zidan ketib qolish, musiqa aralashtirish, shariatda yo'q narsalarni qo'shish, bularning to'g'rimasligi, lekin zikrni jahriy qilish, zikr paytida bayt aytish, bunga o'xshagan narsalarga ular o'zlari dalil keltirishlari, biz uni zaif desakda, ular o'zlari dalil keltirishlarini aytdik va umumiy xulosada aytdikki, bunga o'xshagan jahriy zikrlarni omma oldiga olib chiqishlari umuman noto'g'ri ekanligini butun ulamolar ta'kidlaydi, biladi. U raqs tushish, raqs samo degani, raqs samoga ham ular haqoiqat tasavvur degan kitob bor, bunda ba'zi dalillarni keltirishgan. Mubashshir domlamiz bu kitobdan dars beryaptilar hozir. Kelib qolarlar o'sha dalillarga ham. Lekin shariatga zid bo'lsa, shariatning ta'vil qiladigan yoki ushlaydigan bir manbasi bo'lmasa, ularni shar'iy nuqtai nazardan tasdiq qilinmaydi. Bu Sayfulloh Nosir Hafizahulloh janoblari ham bu to'g'risida kichikroq bir bildirish bildirdilar. O'sha joydagi gaplar bizning Ahli sunna val jamoa, xususan Hanafi ulamolarining xulosalarini qisqa muxtasar qilib keltirdilar. Shariatga zid bo'lgan zikr mobaynida musiqa aralashtirish, ba'zi joylarda er-xotin aralash bo'lib ketish, turli xil holatlarni ummat mutlaq harom degan. Bu to'g'ri emas. O'sha joyda aytdilarki, Abdulqodir Jiloniy hozir kelsalar bu holatni ko'rib inkor qilardilar dedilar. Balki shunaqadir, lekin shariatga muvofiq bo'lgan jahriy zikr borligini ham biz tasdiqlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu haqida suhbat qildik, o'shani bir ko'rishni tavsiya qilaman. Muhammad Abdumavlon degan birodarimiz, ustoz dahriylardagi sof fitrat qayoqdan kelgan debdilar, qayoqqa ketgan debdilar. Sof fitrat bo'ladi baribir insonda, sof fitrat yo'qolmaydi, uni ko'miladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat bor, bir inson bir gunoh ish qilsa, insonning qalbida bitta nuqta hosil bo'ladi. Yana qilsa yana nuqta bo'ladi, yana qilsa yana nuqta bo'ladi. Bu nuqtalar ko'payib qalbni qoraytiradi. Qalb qoraygandan keyin Alloh taolo u qalbni qulflaydi, ochilmaydi. O'sha fitrat tagida bor. Lekin gunohlar, shirk, inkor, juhud, bunga o'xshagan narsalar qalbni quflashiga sabab bo'lgan. Behzod Qilichov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domlar. Men barcha sunnat namozlarimda qa'dadan sajdaga kelishda Allohummag'firli deb aytaman. Sunnatga muvofiq deb o'qiganim uchun farz namozlarimda ham shunday qilsam to'g'ri bo'ladimi? Zikr ahlidan so'rang kanaliga murojaat qildim, afsus javob ola olmadim debdilar. Farz namozlarida ham bo'ladi. Allohummag'firli, Allohum marzuqni,
Allohumman surni rivoyatlari bor, o'shalarni aytish joiz farz namozlarida ham. Iltimos haqorat qilmanglar, bizning sahifada katta bola profilida haqorat yozyapsiz. Iloji bo'lsa o'zingiz o'chirib tashlang o'sha haqoratlaringizni. Bitta ham o'chirsa bo'lar ekan, men o'zim o'chirdim. Haqorat gaplarini yozmanglar. Bu Rustam Karim degan osmonimni musaffo qilib bering deb tilamchilab yurgan odamga e'tibor bermanglar. Ular tilamchi odamlar. Ma'lum. O'shaning uchun ularning saviyasiga tushmanglar. Albatta birovning onasini so'kkan o'zini onasini so'kkan bo'ladi. Buni misollari ham hayotda ko'p. Munosabat ma'nosida bir yoqlama fikr, bir yoqlama informatsiya bilan odamlarga baho berib yurishibdi ko'p joylarda. Asli tagini surishtirsangiz, o'sha bizni onamizni so'kkanlarga o'zingni onang shunaqami degan gapimizni tarqatishib, mana abror bizni onamizni so'kdi deb yuribdi o'sha mirquruqlar. Shaxsan bizni zinoda ayblab, ya'ni valati zinoda ayblab, turli xil joylarda har xil gaplarni yozib, keyin biz unga nimaga bunaqa deyapsan? Nima, sen o'zingni onang buzuqmi degan gapimizni kesib olib, mana ko'rdinglarmi, meni onamni buzuq deyapti deb shalla qilib yuribdi. Hozir ham shu. Bu sharli hebdochilar. Odam musulmon holda sharli hebdochi bo'lishi mumkinmi? Qarang-da, bo'lishi mumkin ekan. To'g'ri, onasini so'kmanglar, o'zidan o'zi so'kish to'g'ri emas. Nasiba Ishonqulova degan profildan savol beryaptilar. Qazo ro'zasini tutsak qay soatda ochiladi? Oldindan rahmat debdilar. Qazo ro'zasi o'sha saharlik kirganda yopiladi, shom kirganda ochiladi. Bir xil. Jahongir Azizov degan birodamiz Qur'oniylar haqida gapiringchi debdilar. O'shalar haqida gapiryapmiz. Qur'oniy deb nomlashyapti. Asli Qur'oniy bularga fazilat ma'nosini bermasligi kerak. Qur'oniy emas ular. Mana Qur'onni o'zidan oyat keltirdim. Qur'onni o'zidan chiqmasdan, hadislarga o'tmasdan turib, shafoatning haq ekanligini isbotladik. Shafoat haq. Ular besunnatlar, sunnatdan uzoq bo'lgan yuvuqsiz odamlar. Hop. Hasan Xo'ja Nasriddinov degan birodamiz erdan qaytib kelgan otasi ning uyida yashayotgan, o'zini hali uyi yo'q bo'lgan ayol uyiga yig'ayotgan pulidan zakot berish kerakmi? Ya'ni yig'ayotgan puli hojati asliga uchun yig'ilayotgan pulga kiradimi debdilar. Pul ko'rinishida zakot muddati, zakot berishlik fursati kelib qolgan bo'lsa, ya'ni boy bo'ldi bir yil, bir yil o'tdi-da hali uy ola olmaydi, qo'lda pul turibdi. Nima qiladi desa zakot beradi. Agar zakot muddati, zakot berish muddati kelmasdan turib uyni olib qo'yganda edi, u uydan zakot bermas edi. Lekin bir yil o'tdi, o'tgandan keyin ham hali qo'lida pul turibdi. Hali hojati asliyadan, ya'ni zakot nisobidan yuqori pul qo'lida bor, lekin uy olmagan. Uni albatta zakotini berish kerak. Akmal Alimov aytibdilar, borgan sari nurab ketyapsiz ustoz debdilar. Tanaffus zarur, tanaffus. Bunaqada tez orada jinni bo'lib qolasiz. Samimiy aytibman debdilar. Rahmat samimiy gapingiz uchun. Tohir Mamajonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum abror domla. Hayvon rasmi tushgan kiyimlarni kiyish borasida so'ramoqchi edim.
bu borada shariat hukmi qanday? Ya'ni hayvon yoki parranda surati tushirilgan bo'lsa, u rasm qay holatda yoki darajada bo'lsa kiyish joiz yoki joiz emas? Masalan, Puma brendi logosi ostida aks etgan debdilar. Bu o'sha hayvonning ko'zi, yuzi, boshi o'shanga jon berishda tirilib ketadigan suratdagi holati joiz emas. Lekin ishoralarga o'xshagan, qaraganda unchalik bilinmaydigan narsalarga joiz. Ahmet Ismoilov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum qora aka, Baqara surasida tog'utlar haqida gap ketgani, tog'utlar kimlar aslida?" debdilar. Tog'ut bu istiloh, tog'ut bor, jibit bor. Tog'ut Allohning hukmidan boshqa hukmni haq deydiganlar, o'sha hukmga odamlarni majburlaydiganlarni tog'ut deydi. Jibit bu butlar. Allohdan boshqaga ibodat qilinadigan butlarni jibit deydi. Ular ham tog'utni sinonimlari. Abdulloh Muhammad Yusuf degan birodamiz: "Domla, yana bitta savol bersam. Men sizni efirlaringizni ko'p kuzataman. Ko'pincha sizni ma'ruzalaringizni to'g'ri demagan musulmonlarni bid'atchi, adashgan xavorij kerak bo'lsa kofir deb ham bemalol ayta olasiz. Bunda qanchalik haqsiz yoki shaxsiy adovatmi?" debsiz. Bu savolda qanchalik haqsizsiz? Buni oldin aniqlash kerak. Men kofir deb bemalol ayta oladigan odamlar sirasiga kirmayman. Kofir deb bemalol ayta oladigan odamlarga raddiya beradigan sinfdanman. Ahli sunna val jamoadanman men. Bizni kofir deb aytishadi xavorijlar. Kofir deb bizni aytadi. Lekin ummat ittifoq qilgan kufrga tushgan jamoalar bor, qodiyoniylar jamoasi bor. O'zlarini payg'ambar degan undan keyin bu besunnatlar, hadislardagi tavotur xabarlarni inkor qilgan, bularni amalini kufr deyiladi. Kufr masalasida meni takfir mavzusida 5 ga yaqin suhbatim bor, uni eshitib ko'rishingizni tavsiya qilaman va bu kabi shaxsiy xulosalaringizni ommalashtirmaslikni tavsiya qilaman. Sizning shaxsiy xulosalaringiz u. Meni eshitmasa, meni gaplarimni haq botil desa mas'ul. Men aytayotgan gaplarimda har doim dalil keltiraman. Dalil keltiraman, dalilni inkor qilsa boshim ustiga. Men aytayotgan dalillar xatoligini isbotlab bersa, boshim ustiga qabul qilaman. Lekin men keltirgan dalillarga isbot tariqasida dalil keltira olmaganlarning aksariyati shaxsiy adovat bilan haqoratga o'tadi. Xohlasangiz bitta-bittadan misol keltirib beraman. Haligacha javobsiz turgan savollar bor. Dalillar keltirganmiz. Ramazonda Said Islom degani Ibrohimjon domlaning o'g'lini narkoman dedi. Harom topib harom bilan katta boqqan shuni dedi. Ya'ni Ibrohimjon domla imom, Saodat masjidining imomi, bosh imomi. Shuni haromdan topib bolasini boqqan, katta qilgan, haromdan topgandan keyin narkoman bo'ladi dedi. Va shu bolalarni narkoman bo'lishlikka xohlaydigan domla dedi. Yozdi bu gapni Abdulloh Muhammad Yusuf. Shu gapni Said Islom o'zining sahifasida yozdi. Men o'sha joyda ko'rdim. Undan oldin u kishi haqida gapirganini eshitmagan ekanman, ko'rmagan ekanman, shuni ko'rdim. O'shanda men unga aytdimki, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga tuhmat qilgan, bo'xton qilgan, masxara qilgan shunday odamlarni haromi degan. Qur'on aytgan. Qur'oni Karimda oyat bor, ba'da zalika zanim bor. Qur'on haromi deyapti. Ular nima deyapti? Mana shu gapga javob bera olmasdan, o'zi o'sha Qur'oni Karimda sifati o'zida zohir bo'lib qolganligini ko'rib, mana bu hammani haromi deyaveradi deyapti. Men aytmayapman uni. Qur'on aytyapti. Qur'on o'sha joyda 10 ta sifat bor. 10 ta sifatni men sifatlab bular haqida gapirdim. O'sha haromining avlodlari dedim.
Ya'ni nasab ma'nosida emas, amaliyot ma'nosida. Ular ijtimoiy ongni bulg'ash uchun hammani shunaqa deyveradi deyapti. Hamma emas, Said Islomni aytyapman men. Qarsak chalayotgan musannif Adhamni aytyapman. Duhoba ishtonni aytyapman. Shaxslar ular. Bittasi xavorij, bittasi o'sha ishitni tarafini olib biz bilan tortishgan, bittasi besunnat, bittasi ateist, bittasi siyosiy ma'noda ish yurishmay qolgan odamlar bular. Bular 1% tashkil qilmaydi musulmonlar jamoasida. Ular hammani deb o'zlarini qandaydir foiz tashkil qilishga urinayotgan odamlar. Bir tiyillik odamlar aslida. Biz imomlarimizning himoyasi uchun bunaqa gaplarni gapiryapmiz. Dalilimiz bor. Ba'da zalika zanim deyapti Alloh taolo. Zanimning ma'nolarini aytdik. Nafaqat u harom ma'nosida. Mulsik ma'nosi bor. Men falonchilardanman deydi, falonchilar uni bir tiyinga olmaydi. Ularni hammasini aytib berdik. Javob berishgani yo'q. Javob berishsin. Nimaga Ibrohimjon domlani narkoman ko'payishini xohlaydigan domla dedi? Nimaga unaqa dedi? Shaxsiyatga o'tmasin, aytsin, javob bersin. Mana shunga o'xshagan narsalar. Ularni biz kofir demaymiz, qilayotgan ishi, amali kufr amallar, xavorijlarning amali deymiz. O'zini tanimaymiz, kim u? Said Islom kim? Shukrulloh deydi otini kimdir? 20 paracha Qur'on yodlagan, Rossiyada yuradi deyishadi. Uni bu Qo'qondagi informatori Erkin. Yozuvlar Erkinniki. Chunki Erkinni kimligini bilamiz. Mana shular o'zlarini butun boshli jamoamiz deydi. Meni rasman yo'qolishligimni orzu qiladigan odamlar nima emish? Men jamoatni ikkiga bo'layotgan emishman. Yo'q, ular jamoat emas ular. To'da ular. Jamoat deyilmaydi. Jamoat 50-ga 50 bo'lsa jamoat bo'ladi. 60-ga 40 bo'lsa jamoat bo'ladi. 1% tashkil qilmaydigan bir sotak fitnachilar qanaqa jamoat bo'lishi mumkin? Ularga sodda tushunchalarida, ideologiyasida yangi shakllanayotgan musulmonlar ta'sirlanmasligi uchun gapiryapmiz. Bizga nisbatan tuhmat qilishlarini bilamiz. Nomimizni bulg'ashga urinishlarini bilamiz. O'shaning uchun o'sharadan qo'rqmasdan gapiryapmiz. Bundan xavotir qilib o'tirganlar gapirmasa ularni biz ayblamaymiz. Gapirmasin. Bizga qo'yib berishsin, biz gapiramiz bularni. Xavorijni xavorij deymiz, dalilimiz bor xavorij deyishlikka. Meni mushrik deyapti, ochiq oydin. Nima gelsam saroy mullasi deydi. Qaysi saroyda ishlabman men? Kofir deyapti o'shalar meni. Kofir deganlik uchun aytyapman. Bu gapingiz xavorijlarning gapi deyapman. Siz o'sha jahannam itlari xavorijmisiz deyapman. Shuning uchun Abdulloh Muhammad Yusuf birodarim siz xulosa ma'nosida biroz tor olmang, o'zingiz sal o'rganing. Juda bo'lmasa bizni adresimiz, unvonimiz, qayerdaligimiz ma'lum. Keling, ko'tirib gaplashing. Said Islom va'da bergan edi, ko'rishib gaplashamiz deb. Bilsam o'sha momentda, o'sha vaziyatdan chiqib ketish uchun, qochish uchun gapirgan ekan uni. Kelib ko'rishib gaplasha oladigan duhi yo'q odamlar. Shaxsiy adovat nima bo'lishi mumkin? Shaxsiy adovatmi deyapsiz? Shaxsiy qanaqa adovatim bo'lishi mumkin? Mana sizga savol. Meni qo'shnim bo'lmasa u, meni arpamni xom o'rmagan bo'lsa, misol uchun, qanaqadir shaxsiy menga zarar yetkazgan odam bo'lmasa, qanaqa shaxsiy adovat? Shaxsiy adovat emas bu joyda. Dinimni himoyasi uchun chiqyapman, xatolarim bormi? Bor xatolarim, tan olaman, bo'ynimga olaman xatolarimni. Lekin dinimizga, shariatimizning asoslariga hujum qiladigan odamlar qarshisini bo'sh deb o'ylashmasin. Har doim ularga raddiya berishlikka harakat qilamiz. Mayli urinib ketsak ham, mayli bizga nisbatan bo'xton kampaniyalarni uyushtirsalar ham, mayli bizga qarshi karikaturalar chizsa ham mayli. Biz xursand bo'lamiz. Rasulullohga karikatura chizilgan edi bu asrda. Endi bizga menga karikatura chizilyapti. Alhamdulillahi robbil alamin deyman o'zim tomonidan, lekin karikatura chizayotgan Sharli Hebdo'dagi u rangli odamlar bilan Amerikada yurgan Mir Rahmat degan quruq bitta saftaligiga achinyapman. O'shalar bilan bitta safta. Ular qilgan ishni qilyapti. O'shalarning ishini yoqlab tarqatib yurishibdi xavorijlar, besunnatlar, ba'zi
xabardan bexabar odamlar. Shuning uchun to'g'ri tushuning. Rustam Karim yana keptilar, osmonimni musaffo qilib bering deb. Sizni osmoningiz musaffo bo'lmaydi. Ani tomdagi shishani artish kerak. O'shanda musaffo ko'rinadi. Katta bola birodarimiz, haqorat qilmang iltimos. Diyor Abidov degan birodarimiz, alifboni tajvidni Husayn Qorakaning video darsliklaridan o'rganyapmiz. Bu ham ustozdan o'rgangan bo'ladimi yoki ustoz oldiga borib o'rganishimiz kerakmi debdilar. Shu joyda bir narsani esimga soldingiz. Albatta darslarni o'rganib boraverish kerak. Hasanxon Qorini video darsliklari menimcha siz adashtirdingiz. Yo'q, Hasanxonnikini men ko'rmadim lekin, balki noto'g'ri bo'lsa to'g'rilarsiz. Qur'on o'qitilmayapti deb janjal qilgan bolalar bo'lardi. Qur'on o'qitish kerak, madrasalar ochish kerak deb. Bugunga kelib mana sekin astalik bilan hatto televideniyada Qur'on o'qitilyapti. Dars tajvidlar o'rgatilyapti. Yetarlimi? Yo'q, yetarli emas. Albatta sekin-sekin bo'ladi, harakat qilishimiz kerak. Ulamolarimizning, peshvolarimizning atrofiga yig'ilib to'planishimiz kerak. Ularga quloq solishimiz kerak, itoat qilishimiz kerak. Sekin-sekin bo'ladi. Endi o'sha video darsliklarni o'rganib, ma'lumot sifatida olasiz, lekin Qur'onni baribir yodlaganingizdan keyin birorta ahli ilmning birorta qorining oldiga borib o'qib berib tasdiqlatib olasiz. Bir marta o'qib bersangiz tasdiqlab qo'yadi. To'g'ri ekan bu deydi yoki mana uni to'g'rilab qo'ying deydi. Shu bilan o'sha darsni ustozdan olgan hisoblanib qolasiz. Nodira Ishmuratova degan profildan savol beribdilar. Assalomu alaykum. Tahajjud namozi haqida biroz ma'lumot berib o'tsangiz, oldindan rahmat. Ilmingiz bundan ziyoda bo'lsin debdilar. Tahajjud o'zi uxlab turish degani lug'atda. Tahajjada deydi, uxlab turish turgan odam o'qiydigan namozga tahajjud deyiladi. Tahajjud sunnat amallardan, biz ummat uchun sunnat, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam uchun vojib degan ba'zi mufassirlarimiz Qurtubiy buni nasx bo'lgan deganlar, lekin solih insonlarning deyarli hammalarida tahajjud namozi bo'lgan. Tahajjud o'qish kerak. Insonni Robbi Jalla va Alo bilan yuzma-yuz hech kim yo'q paytda, hamma uxlab yotgan paytda turib namoz o'qishligi bandaga juda katta maqomlar nasib qiladi. Ni'mal Abdu Ni'ma Abdulloh azmatin ismiga kelmayapti, ma'nosi shu. Bir sahoba haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam maqtov aytganlar. Shu Abdulloh ajoyib odamda deganlarida yoniga kechasi namoz o'qisa deb qo'yganlar. Ya'ni insonning ajoyib payg'ambarning sifatiga, payg'ambarning maqtoviga sazovor bo'lishligidagi sifatlardan bittasi tahajjud namozini o'qish. Tahajjud namozi 2 rakatdan boshlanadi. Masalan, qubtondan keyin uxlaysiz. 2 soat, 3 soat uxlagandan keyin turasiz, tahoratlarni yangilab, qiblaga qarab, joy namozni qo'yib, 2 rakat namoz o'qiysiz. Bu 2 rakat namozda bilgan suralaringizni o'qiysiz, bu yengil namoz. Keyin yana 2 rakat o'qiysiz, bu ixtiyoriy holatga qarab. 4 rakat bo'ldi, yana 2 rakat o'qiysiz, 6 rakat, yana 2 rakat o'qiysiz, 8 rakat. Mana shu 8 rakat odat bo'lish kerak. Agar vitrni kechqurun xubtondan keyin o'qimagan bo'lsangiz, o'sha 8 rakatdan keyin 3 rakat vitrni o'qib qo'yasiz. Shu tahajjud namozini o'qigan bo'lasiz. Bu namozga doimiy multazim bo'lgan, doimiy buni amalini qilib yurgan odam namozdan, ibodatdan lazzat topadi, maza topadi. O'sha mazani tahajjud ahlidan boshqa odam bilmaydi. Alloh taolo barchalarimizni tahajjud ahllaridan qilsin.
rahbar dar degan profildan savolim javobsiz qoldi debdilar. Lekin tushib ketyapti, javob bo'lsa beramiz. Xo'p, Salohiddin Muhiddinov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Sherikchilikda ish boshlamoqchi. Biridan pul, biridan mehnat. Pul tikkan sherik oldin mani tikkan pulimni hammasini chiqarib berasan, keyin 50-50 sherik bo'lamiz desa, shu to'g'rimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Yo'q, to'g'ri emas. Chunki tikilgan pulni agar chiqarib olinsa, chiqarib olgan odam o'yindan chiqib ketadi. U pul tikkan odam o'sha tikkan pulining evaziga foydaga kirayotgan bo'ladi. Foydaga hissador bo'ladi. Agar o'sha puli yo'q bo'lsa u joyda u foydaga hissador bo'lmaydi. U nima qilish kerak? 50-50 desa, misol uchun u mehnat qilgan mehnatni pul tikkan pulini oborotga tikadi, foydasidan o'zini hisobida, masalan 100 ming tikdim, oyiga 1000 dan olyapman deb sekin-sekin o'zini hisobida chiqarib olishi mumkin mablag'ini. Lekin bunaqa shart qo'yib tikkan mablag'imni oldin chiqarib olamiz, keyin ishga 50-50 sherik bo'lamiz desa, bu botil bo'ladi, noto'g'ri narsa bo'ladi. Chunki pul tikkan odam sarmoyasi chiqib ketgandan keyin zotan ishdan chiqib ketib qoladi. Bunga o'xshagan sherikchiliklarda albatta bir ahli ilmni oldiga borib yozuv chizuv qilib maslahat olish kerak. Behruz Yusupov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, savolim bor. Zamonaviy kir yuvish mashinasini ishlatamiz. Ya'ni avtomat kir yuvish mashinasi. Shu mashinada yuvilgan kiyimlar pok bo'ladimi yoki ya'ni pok namoz uchun. Ilgari onam kir yuvib bo'lib ustidan 3 marta suv quyib chayqar edi. So'rasam pokof qildim der edi. Toza bo'lishi aniq, lekin pok bo'ladimi, namoz o'qisa bo'ladimi? Savolim o'tirib o'tirdilar. O'sha kir mashinangizda avtomat kir yuvish mashinasini avval tozalab qo'yasiz. Unga najas bo'lgan kiyimlarni solmang. O'sha pokof deyapsiz siz, tozalash. Unga solishdan oldin yaxshilab najas bo'lgan kiyimlarni yuvib, ustidan 3 marta suv quyib, najasini yuvib tashlashlik kerakdi, keyin kir mashinaga solish kerak. Kir mashina toza tursa, unda aylanishlik, undagi suvni siqib tashlashlik natijasida inshaalloh namozga pok bo'ladi. Davet Ali degan birodarimiz. Nomli savolim shunday edi. Bir xonada insonning rasmi osiqliq turgan holda namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Makruh, o'sha rasmni ustini berkitib qo'yish kerak. O'zi rasm osish to'g'ri emas xonadonlarga. Rustam Karim, savolimga javob bermaysanmi abror debdilar. Osmoningni musaffo qilib berish haqidagi savolmi? Javob berdim unga. Seni osmoning musaffo bo'lmaydi. Yevropada yuribsan, o'shalarga sotilgansan. O'shaning uchun seni bu turishda hali bir osmoning musaffo bo'lmaydi seni. Xo'p. Shohijahon Qayumiy birodarimiz amallar niyatga bog'liq degan hadisning sharhida ustozimiz Hazrat Rahimahullohni dalillarini misol qildilar. Ya'ni bir soat kirib e'tikof niyat qilsa, o'sha savob niyatga ko'ra savobga aylanadi o'tirishi degan gapni misol keltiribdilar. Bir soatlik e'tikof bo'ladimi debdilar? Bor, bir soatlik, bir daqiqalik e'tikof ham bor. Bularni o'sha niyat bilan qilinadi. Abu Yusufning nazlarida shunaqa e'tikof bor, Shofiiy mazhabi ham buni olgan. Bu
o'sha namozga kirgan odam e'tikof niyatida kiradi. Faqat u Ramazon sharifning oxirgi 10 kunligida o'tiriladigan e'tikof muddatidagi e'tikof emas. Oddiy e'tikof Alloh uchun ajrab chiqdim degan niyatni qiladi, o'shanga ko'ra savob olaveradi. Tilla Qodirov debdilar, domla sizga qanaqa naf xudoni bir bandasini yomonlashga debdilar. Sizga qanaqa naf bunaqa narsani yozib bu joyga kirishga? O'shani ham javobini ko'raylik. Ha, Abdul Vahhab Valiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Maktab formasi muhokamaga qo'yilibdi. Afsuski, musulmon qizlarimizning haq va huquqlari bir tenga olinmagan. Shu haqda ham promo efir qilish rejangiz bormi? Qiling iltimos debdilar. Albatta bu biroz og'riqli mavzuimiz. Biz musulmonlarimizni hijob bilan, ya'ni boshlarida ro'mol bilan maktabga qatnashlari tarafdorimiz. Buni cheklashlik to'g'ri emas deb bilamiz. Albatta bunga jonli efir, mana jonli efirda muloqotda gaplashib turibmiz. Biz birgalikda barchamiz qonuniy asosda, unaqangi ajatash qilmasdan fikrimizni bildirib, bu qonunga e'tirozimizni bildirishga haqqimiz bor. Faqat qonuniy asosda harakat qilishimiz kerak. Ayollarimiz, qizlarimiz maktabda bosh kiyim bilan kirishliklarini to'sish to'g'ri emas. Aqidaga ham, e'tiqodga ham, qonuniy asoslarga ham to'g'ri kelmaydi. Noto'g'ri. Forma belgilash o'ziga yarasha haq-huquq talab, ya'ni bersa-da, lekin formada bir insonning aqidasiga, tushunchalariga, diniy qarashlariga zid narsani majburlashlik to'g'ri emas. Chunki demokratik davlat, qonunlarimiz demokratik qonunlar. O'sha qonunlarda insonlarning aqidalari, tushunchalari poymol qilinishiga yo'l qo'yilmasligi kerak. To'g'ri aytdingiz. Oybek To'ychibayev, assalomu alaykum. Sunnatni tark etganda musulmon deya olamizmi debdilar? Musulmon bo'ladi, sunnatni tark etish boshqa, sunnatni inkor qilish boshqa. Agar sunnatni inkor qilsa, uni o'sha sunnatning holatiga qaraladi. Mutawotir sunnat bo'lsa, dindan chiqadi, musulmon bo'lmaydi u. Agar ohod bo'lsa, ba'zilar Ishoq ibn Rohavayga o'xshagan ulamolarimiz uni ham amalini kufr deyishgan, lekin Ibn Taymiya aytadilarki, muayyan shaxsni shak bilan kofir deb bo'lmaydi. Chunki iymon tasdiq bilan bo'lgan, aniq yaqiniy ilm bilan musulmonligini bilasiz, endi uni shubha bilan kofir devor bo'lmaydi shaxsni. Uni mahkamasi bor. O'sha mahkamadan keyin mutaxassislar aytishga haqli bo'ladi. Lekin sunnatni mutawotirni inkor qilish kufr amal, bunga ixtilof yo'q. Diyor Abidov degan birodarimiz. Abror aka, bir odam ruslar kelib O'rta Osiyo madaniyatiga erishgan deb bir ikkita misollar keltirib meni mot qildi. Juda asabimni o'ynadi. Shu to'g'risida ham bir video darslik qilsangiz bo'lar ekan debdilar. Mayli, ko'ramiz inshaalloh. Tilla Qodirov, domla siz shunchalik gunohdan pokmisiz? Nima qilasiz insonda yomonligini hammaga gapirib debdilar. Inson haqida gapirmayapmiz, amallar haqida gapiryapmiz va amallar haqida gapirganda men pokman degan mavzu kelib chiqmaydi. Men o'zimni gunohdan pokman degan da'voni qilmadim. Bu da'voni siz qilyapsiz. Unga siz javobgarsiz. Tilla Qodirov. Bunaqangi xulosalarda la yunsabu ila sakitinil qaul degan qoida bor. Aytmagan odamga gap nisbat berilmaydi. Men gapirmadim bu gapni. Men gunohdan pokman, farishtaman, osmonga uchaman, qarab turinglar deganim yo'q, Tilla Qodirov. Doim aytaman, gunoh, xato, nuqson borasida chempionman, sizlardan oldindaman. Lekin shariatga, aqidaga, dinga, islomga, ulamolarga, imomlarga ta'na toshi otayotgan bunaqa sharlatanlarga qarshi gapirishga meni ham huquqim bor deb bilaman.
ular gapiryapti. Og'ziga kelganini gapiryapti. Biz ularga raddiya beryapmiz. Yo'q. Imomlarimizni, peshvolarimizni bunaqa qoralashlikka haqqing yo'q deyapmiz. Bu ularni xatolarini gapirsa men pokman degan ma'noni keltirib chiqarmaydi. U ma'noni Tillo Qodirov siz keltirib chiqaryapsiz. Unaqa gap yo'q. Misol uchun deylik, bir otaxon yosh bolani chaqiryapti-da, o'g'lim qori bo'lgin, Qur'on yodla deyapti. O'zi qori emas. Qur'on yodla desa, u bola aytadimi? Nima, o'zingiz qori bo'lib qolganmisiz, deydimi? Yo'q. Bir odamga Qur'on yodla deyish uchun o'zi qori bo'lish shart emas. Tavsiya ma'nosida beraverasiz yaxshilikni. Yahudiylarga kelgan oyat bor. Ata'muruna an-nasa bil birri va tansawna anfusakum va antum tatnunnal kitob afala ta'qilun? Odamlarni yaxshiliklarga buyurasizlar va tansawna anfusakum o'zingizlarni esdan chiqarasizlar. Va antum tatnunnal kitob va Tavrot o'qiydigan ummatsizlar, kitob o'qiydigan ummatsizlar. Afala ta'qilun? Aqlingizni ishlatmaysizlarmi degan oyat bor. Mana shu oyatda yaxshilikni birovga buyurayotgan odam o'zini esdan chiqarishi o'zi yomonliklarni yaxshilikka niyat qilmasdan qilib yuradigan odamlarga aytiladi. Xataan, imkoniyati yo'q, qila olmay qolgan, qila olmaganligi uchun afsus chekib yurgan odam yaxshilikka buyursa bo'laveradi. Tillo Qodirov, tushundingizmi? Mening gunohlarim, xatolarim, nuqsonlarim ko'p. Men cho'chiyman u gunohlarimdan, xatolarimdan. Bu boshqa odamlarning shariatga hujumini, islomning asoslariga, aqidasiga bo'layotgan hujumiga indamasligimga taqozo qilmaydi. Gapiraman ularni. Gapirishim mutlaq to'g'ri deganimga dalolat qilmaydi. Keyin shaxslar haqida emas, amallar haqida gapiryapmiz biz. Said Islom degani shaxs emas u. Shaxs emas, ko'zingizni oching. Siz emas, boshqalarga ham aytib qo'yay, u shaxs emas, u odam emas, u profil. Hayotda ko'rmaganmiz. Menimcha ko'rmasak ham kerak, ular kelmaydi biz oldimizga. Profil yasab olgan profil, uni nechta odam gijgijlab yotganini biz bilmaymiz uni. Qilayotgan amallari shariatga xiyonat amallar, aytamiz buni. Adnan Menderes maktab formasi haqida aytdik. Rustam Karim DXX bilan kutib oladigan Musir bilan qanday ko'rishib gaplashish mumkin? Kel Turkiyaga gaplashamiz. Deyaptilar, menga aytyapti shekillik bu. Men Turkiyaga borganimda sichqonni endi 1000 tanga bo'lib ketdi-yu Rustam. Turkiyaga bordim men. Sanga o'xshaganlarni qidirib bordim, qani, kelib gaplasha olarmi ikkinchi sanlar deb. DXXga aloqador degan tuhmatinglarni 2 yildan beri isbotlay olmaysizlar, tuhmat bo'xtoningizlarni. Bu bo'xtonni birinchi Daniya Abdullo degan bitta jirkanch o'zini o'zidan kampir yasab olgan bir profil bor. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra quloq qochib yurgan odamlar haqida informatsiyalarni o'rtaga qo'yib, ularni, oilasini, boshqasini muammoga kirish uchun harakat qilib yurgan odam. Saudiyada man, Riyozda man deydi, aniq emas. Quloq odamlar, ya'ni klanlar uchun ishlayotgan odamlar. Shu shunaqa gap tarqatdi. Isbotla dedik, isbotlolgani yo'q. Rustam Karim shunaqangi kampirlarni nabirasi, ya'ni Rustam Karim, gaplashishlikka saviyang yetmaydi bilaman. Chunki ko'rdim seni, osmonimni musaffo qilib bering deb tilanchilik qilib yuribsan Yevropada. Bunaqa saviya bilan sen bilan ko'rishishlik foydasi yo'q. Lekin madaniy suratda guvohlar oldida aytayotgan gapingni isbotlay olaman desang, ya'ni sanki islomdan, shariatdan bilinib turibdi kimliging. Men erkakman, erkakchasiga gapimga turaman, isbotlab beraman desang, xohlagan joyingga boramiz, ko'rishib gaplashamiz. Meni DXXga aloqador ekanligimni isbotlay olmasang, seni uslubingga ko'ra seni men galiboy deyman. Chunki sen aytyapsan-ki isbotsiz. Men ham isbotsiz gapiraversam bo'ladimi?
Ustam Karim, isboting yo'q mana, isboting yo'q. Kimdandir eshitgansan, bitta kampirdan eshitgansan, ana u miyasida juni bor, inagida miyasi bor, mirrahmatga o'xshagan quruqlardan eshitgansan va sen o'zing xohlagan, eshitishi xohlagan gapni eshitgansan. Daliling yo'q. Chunki yo'q narsaga qanaqa dalil bo'lishi mumkin? Tuhmat, bo'xton xolos ular. Isbotlolmaysan. Demak, isbotlolmagan gapingni tuhmat qilib gapirishga haqqim bor desang, unda men aytaman kisanga, sen galiboysan. Nimaga? Chunki seni uslubingga ko'ra men gapirsam, menda ham isbotim yo'q, lekin sen galiboylanchida yuribsan. Pichoqni ikki tomoni tig'lik bo'ladi. Kaltakni bir uchi senga ham tegadi, o'shunaqa gap bo'lganda. Ya'ni erkakchilikdan ham biroz orqada qolgansan Rustam. Aytib qo'yay. Tilla Qodirov boshqa joyda yuribsiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shaxsiy adovatlarni kechirganlar. Shariatga xilof bo'lgan odamlarni kechirmaganlar. Shariatga xilof bo'lgan odamlarni jazolaganlar. Shariatga xilof ish qilgan odamlarni qo'l oyog'ini kesib musla qilib o'ldirganlar. Shaxsiy adovatlariga nisbatan bo'lgan dushmanliklarni kechirganlar. La ilaha illalloh desa, Muhammad rasululloh desa, qiblani tan olsa, ahli sunna val jamoaning aqidasiga til uzatmasa, sunnatga hujum qilmasa, aqidamizga hujum qilmasa, biz kechiramiz, kechirganmiz shu kunga qadar. Bizga, menga qancha-qancha odamlar shaxsiyimga kechirim so'rab yozadi. Biz bilmagan ekanmiz, uzr kechiringlar, mundog'ida deydi. Chunki shaxsiy adovat emaski ularga shaxsiy adovat sifatida dushmanlik qilib yursak. Kechirim so'radi, bo'ldi, kechir, bo'ldi, kechirdim. Chunki meni shaxsiy tomorqam emas ular gapirayotgan narsa. Tilla Qodirov, shuni siz yaxshi bilib oling. Nimani kechirish kerak? Nimani bizning haqqimiz emas kechirish? Buni ajratib olishingiz kerak. Dinga, shariatga hujum qilyapti bular. Tasavvur qilyapsizmi? Germaniyada Rasulullohning shanlariga islomni qoralashlikka karikatura e'lon qildi. Pul beraman dedi. Germaniyada bitta iflos odam. Amerikada turib Mirrahmat shunaqa e'lon qilyapti. Men haqimda karikatura e'lon qildi. Shuni nima asosda qilyapti? Mana savol, nima asosda qilyapti? Men xursand bo'ladigan jihatim bor, Rasululloh tarafida turibman. Alhamdulillahi robbil alamin. Bizga nisbatan karikatura chizishyapti. Tuhmat asosida bo'xton asosida Rustam Karimga o'xshagan erkakligini sotib olgan odamlar uslubida qilishyapti uni. Yo'q, dalili yo'q, yolg'on gaplar, tuhmat gaplar hammasi. Lekin u Mirrahmatga achinaman men. O'sha karikatura masalasidagi Charlie Hebdo'ning safida turganligi uchun. Uni atrofida shunga kulib, maza qilib xursand bo'layotganlarga ham achinaman, musulmonlar shular. Ixvonuna bag'ov alayna, nechta marta gapirdim shuni. Birodarlarimiz shular. Lekin bizga zulm qilishyapti. Aslida o'zlariga zulm qilishyapti. Shaxsiy tushunchalarni doim aytaman, kechirganman. Lekin dinimizni bunaqangi xiyonat ko'chasiga olib kirayotganlarga murosasizmiz. Yana bir narsaga e'tibor berdim. Men o'zimni bir qandaydir maqomga qo'yadigan odam emasman. Tuproqdan bo'lganmiz, tuproqqa qaytamiz. Bizni shaxsiy faxrlanadigan narsamiz yo'q. Lekin ba'zi odamlarning nazdida qandaydir mansab ularning hayotini asosini tashkil qilganligi uchun boshqa odamlardagi mansabni ko'rib hasad qiladi ekan. Minor masjidiga noyib sifatida ishga kirdim. O'tga borib, bu mana bu Yunusoboddagi buzuqi har xil gapni gapirib yuribdi. Uning gapi guvohligi qabul bo'lmaydigan odam. Bir kun chiqadi, u narsalar hammasi ochiladi. Hozir shart emas u narsalar, chunki u xiyonati oshkor bo'lgan odam.
Men Minol Masjidida ishga kirib olishlik uchun yugur-yugur qilgan odam emasman. Tirik guvohlar turibdi, Anvar Qoraka, Alloh rahmat qilsin. Meni dini idoraga borib turing, men boraman deb muftiy hazratni oldilariga olib kirib, boshqa bir masjidga, o'zimizni aloqadagi masjidga imom qilib, noyibi imom qilib tayinlashlik uchun olib bordilar. Shu yerda imom bo'lib, noyibi imom bo'lib turing dedilar. Muftiy hazratlar aytdilarki, yo'q, bu abrorni biz doim hisobga olib yurganmiz, sizga noyib bo'ladilar deb Anvar Qorakani o'zlariga yuklab qo'ydilar. Shaxsiy tashabbus bilan emas, bu muftiy hazratlarini o'zlarini tashabbusi bilan bo'ldi. Orada keyin tuhmat boshlandi. O'sha paytlari qattiq hujum boshlandi. Nima? Minordagi noyibligimga hasadlar boshlandi. Ya'ni u men uchun havas qiladigan, orzu qiladigan mansab emas u. Qanaqa ya'ni? Mas'uliyatli ish u. Hasad boshlandi. Orqadan yozish, hazrati shogirdiman deb olib turli xil xiylalarni, fitnalarni qilgan odamlar, ular bilan qo'shilishib telefon eshitishlar bor. Telefonimga pastuchka qo'yganman, o'sha gaplashib yurgan odamman. Yozuvlar bor. Jonli efirga ro'molni yechib tashab chiqqanda telefon qilib aytishgan. O'sha xoinlar, ro'mol bilan chiq, ro'mol bilan chiqsang ta'siri ko'proq bo'ladi deb. Shunaqa xoinlar atrofimizda bor. Ko'zingizni ochinglar, saodat davrida emasmiz. Keyin bunaqangi fitnalar boshlanganda men aytdim, Qoraki ko'rdingiz dedim. Men shunaqa biroz muammoli faoliyatim bor meni. Yaxshisi sizga gap tegmasin, men o'zim chiqib ketaman. Ariza yozib chiqib ketdim. Minordan tepib tashlashdi, quvib yubordik, bopladik, undan-mundan qildik deb yuvishdi. Bu Dilobar Erkinzoda degani bor. Akasini qamalganidan siyosiy ochko yig'ish uchun yuradigan ayol. Xoin ayol. Pul berib, bunga pul berib yurganligini isbotlari bor. Endi yaqin kunlardan birin bu Islom sivilizatsiya markazida rasman ishda ishlayotganligim to'g'risida xabar tarqatsam yana boshlandi. Yana xuddi shunaqangi to'lqin hozir. Harakat qilishyapti, yana nima deyshyapti? Ikki tarafdan gap otishma deyshyapti. Men gap otayotganim yo'q hech kimga. Masalan, Abu Muslim meni birodarim doim. Abu Muslimning atrofida yurgan xoinlarni bilamanmi? Bilaman. Abu Muslimning atrofida yurgan xoinlar bor. Xoin deganda nima? Shaxsiy adovati uchun dinni qurbon qila oladigan odamlar. Hazrat rahimahulloh 2000-yinchi yilda kelgan paytlarida Abu Muslim hazratni oldilariga kelgan, qaysi yillarda kelgan bilmayman, lekin kelib internet sahifalari to'g'risidagi ishlarda Abu Muslim bosh bo'lgan. To'g'ri. Lekin hazrat ochgan uni. Abu Muslim texnik taraflariga qaragan. O'sha paytlarda Turkiyadan bizni O'zbekistonga ta'siri bo'lgan tasavvuf tariqati bor edi. Jo'shoniylar deydi, Alloh rahmat qilsin. As'ad Jo'shon rahimahullohning tariqati. O'sha tariqatning mansublari bor edi bu ichkarida. Ular hazratga nisbatan juda qattiq informatsion xuruj qilishgan edi o'sha davrlarda. Internet ko'p rivojlanmagan, forumlarda bo'lardi bu ishlar. Forumlarni kuzatganlar biladi o'sha davrlarda. Men sizlarga chiroyli tarix aytib beray. Abu Muslimni chaqirib olishib, tasha hazratni bo'lmaydi u. Bizga o't, bizga o'tqib rosa harakat qilishgan Abu Muslim shaxsan menga aytgan uni. U bola ham biladi kimligini yuribdi hozir. Hozir Abu Muslimni menga qarshi xuddi shu ishni qilyapti. Provokatsiya qilyapti. Abu Muslimga nisbatan meni dushman qiyofani yasattirib, o'zicha Abu Muslimga orqasidan puflab turibdi. Abu Muslim sodda bechora. E'tibor ko'rmaganligi uchun kimdan nima bo'lsa qarab o'shini gapini qilib olyapti. Lekin hazrat oldiga olib borgan keyin Abu Muslim o'sha bolani. Bu turkiyalik bitta axloqsiz rasm bor. Ejevitmida oti nima edi? Ularni karikaturachisi xullas. O'shaning rasmini qo'yib olgan profiliga. Hazrat oldiga borganda axloqsizlarcha savol bergan. Keyin hazrat uni haydab solganlar, Abu Muslimga aytganlar, buni qaytib olib kelmayman oldimga deganlar. Bu bo'lgan hodisa, tarixlar aytayapman, orqa plandagi tarixlar. Keyin o'sha ijtimoiy tarmoqlarda hazratning oilalariga, hazratga nisbatan juda ko'p bunaqangi qoralov kampaniyalarini qilib yurgan o'sha o'zini falon tariqatni mansubiman degan bolalar.
Hazrat vafot topganlardan keyin karimalarini Facebook'dagi sahifalarida juda og'ir haqoratlar, juda insonning shaniga, hamiyatiga tegadigan gaplarni yozdi bu. O'sha hozir Abu Muslimni provokatsiya qilayotgan bola. O'zini ulug' zotlarning avlodiman, o'shadanning oqsuyagiman deb yuradi. Juda xunuk gaplarni gapirdi. Eringni qo'yniga kirib o'tirmaysanmi? Mana shunaqa gaplarni yozib tashladi. Keyin men unga qattiq yozdim. Veys, bu omonat oilani oila omonat bizga. Biz ma'naviy bizni oila hisoblanadi bu. Nima deyapsan sen dedim. Keyin menga Murod yumshoqroq gapirdi. Undoq edi, qora aka sizni hurmat qilaman, haqqi aytasiz, undoq-undoq. Meni haqqi aytishim, haqni gapirishimga aloqasi yo'q. Nimaga bunaqa gapiryapsan dedim. Keyin mana shunaqangi o'zining axloqsiz, o'ta jirkanch insonligini isbotlay bergandan keyin bloklab qo'ydim. Mana bugungi kunda bu Abu Muslimni hozir gijjilayapti. Mana mana ma'noda gapirgan, bu ma'noda gapirgan, qamatib yuborish kerak, yo'q qilib yuborish kerak, undoq qilish kerak, bundoq qilish kerak deb yuribdi. Abu Muslim sodda. Bu beshorada shunaqa e'tibor talab bor. Kimdir e'tibor qilsa, o'shanga qarab ketib qoladi. Birodarimizga murojaat, munosabat bildirib qo'yay. Noto'g'ri qilyapti. Men bloklamaganman Abu Muslimni. Bir muddat blokladim. Orada ba'zi narsalar bo'lgandan keyin, o'sha mir rahmatlar bilan apo-chapo bo'lib turli ishlarni qilgandan keyin men blokladim. Keyin hayit arafalar ochib yubordim.